Bismillahirrahmanirrahim. Yoshqin o'zimcha va buqachalar qatoriga o'tdik. Maksimal darajasida like tugmasini bosib qo'yishni unutmaysizlar. Buxoro viloyati Jondor tumanining Yakshanba mol bozori 11 avgust chislamiz. Nechi pullan bo'ldi buqachalar aka? 8.5, 7.5, 7. 8 mi bu ham? Bozor nechi pullan savdo qildi? Ha? Bir joyga 14 bo'ldi. Unisichi? 7.5. Telefon nomer qoldiramizmi? Ha? Nomer qoldirilmay ekan. Assalomu alaykum. Yaxshisizlar. Nech pullan bo'ldi bu qachalar? 9 dan aytilishi. Bozor nech pullan savdo qilyapti? Savdo bo'lmadi hali. 8 dan savdo bo'lgan. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz, tinchmisiz? Men bu qachalarning sifat-sifatlar ko'ryapsizlarmi aka ukalarim? Nech pullan bo'ldi aka? 7.700 dan. Bozor nech pullan savdo qilyapti? 14. Ikkalasiga 14 so'ralgan, berilmayapti. 15 bo'lsa? Qayerdan o'tib beriladi? Telefon nomeringizni ayting. 99lik 031. Ha, 034. 40 o'tdi. Shu nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Doimiy uylarda bundan kattalari ham, g'unojinlari ham hammasidan bor. Marhamat, telefonlashib aloqaga chiqasizlar. Nech pullami ular? Bilasizmi? Aha. 8.5dan. 8.5dan. Barakalari kelishadigan joyi bor. Marhamat, aloqaga chiqarasizlar. Aka, zo'rmisiz, sinchmi? Charchamayapsizmi? Nech pullami ular bu qachalar? 8dan. Bozor nech pullardan savdo qilyapti? 15.5. Savdo bo'lgan, berilmagan. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer qoldiramiz. Joni istoqmi? Charchamaysizmi? Assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi? 8 million. G'unojin. Nechi so'radilar bozor? 7. Bozor 7.5 pul so'ragan. Yo'q, 7. 7 so'radi. Nomeringiz yozib kelishni beramiz. Aha. Ayting nomeringizni. O'zim ko'rsanamiz. 93lik 479 65 65 nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kelishtirib beriladi. Uylarda serob noqa g'unojinchalardan, buqachalardan hammasidan bor. Mesni parodni mollardan qilib. Qonchini mollar yo'q. Aha, o'zimizning jondori joydar mollari. Qishloq mollari. Aha, marhamat, aloqaga chiqarasizlar kimga ma'qul kelgan bo'lsa. Nech pullar milyapti jiyan bular? 6. Joni sog'mi? Charchamayapsizmi? 6 5 5. 6 4.5 mana 4.5. 5 dan. 5 dan. Mana 7.5 dan kami bor. Kami bor. 7.5 dan kami bor. Kami bor, hammasini kelishtirib, qurojlarni. Muomlasi bor mana, orqa tarafdan ham ko'rinishi. Nomerlarini aytib o'tib ketaman. 93lik 455 32 32 nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkasi ichida bunoqa g'unojinchalardan, buqachalardan akalarimizda serob. Nech pullami ular aka bu g'unojinlar? Nech pullami ular aka? Mashinasi 8 dan bo'ldi bu maydachada. 17 million. 6 oylik, 7 oylik bo'lgan Angus g'unojin bu. 9 oylikmi? 9 oylik. Telefon nomer qoldiramizmi ularga? Ayting. 77lik 063 98 68. Ha, 08 68. Mollarni shovqini bilan chista Angus. Adres qayer? Hazorman. Nechiga baraka bo'libdi bu? Sotildi. 4 millionga baraka bo'libdi mana shu. Solingiz yaxshimi, tinchsizmi? Berusni qishloqdan. Nech pullami o'ldi bu qachalar aka? 9.5 9.5 ga 9. Kami bo'lib kelishadi. G'unoji nech pul bo'ldi? 6.5. Telefon nomer qoldiramizmi ularga? Ayting. 99lik 154 154 86 11 86 11 adres Rossiyadagi salom.
Ha, Rossiyadakilarga salom. Adres? Mankfe. Mankfe adres. Nima, bitirdingiz? Ko'rdingiz mana bu? Nima, pesh ko'rdingiz? Ha, ha. O'sha qayerda arentiri? Arentiri